Assalomu alaykum, Obzor qilamiz kanalining obunachilari. Mana bugun Andijon viloyati Baliqchi tumanidagi mol bozoriga keldik. Assalomu alaykum, tog'a. Novvoslar sizdanmi? Novvoslar sizdanmi? Qanchadan narx aytyapsiz? 25 dan nechta bor? Ikkalasimi? Ikkala molimizni 25 million so'mdan so'rayapti ekan. Kamol sizlardanmi? Qanchadan narx aytyapsizlar? 21dan kami bor. Nechtasini? 8 ta. 7 ta. Buni qoradanmi? Bir joyga olganga kami bormi? Ha, bir joy olgan yengillik qilib beradi. Nomerni aytib ketasiz. 93lik 93lik 938 938 60 60. 60 60. Bo'ldi, aloqaga chiqishadi. Tomarlar burası sardasan Novvoslar kimdan aka? Sizlardanmi aka? Qancha narx aytyapsiz? 45 ta. Qaysi kanal endi bu? Obzor qilamiz. Obzor qilamiz. Ikkalasimi? Ha, jupiga 45 million so'rayapti ekan. Uni ham olib qo'ying-da. Ye, Mana buni odamdan oling. Mana shu odam mollar. U zvezda bo'lib ketadi. Kimdan aka? Sizlardan? Nechi pul deyapsizlar? 25. 25 million so'mlik buqalarimiz. Boqma buqalar. Bular katta ko'rinyapti tepada, pastga tushgandan keyin kichkina bular razmeri. Tog'a, sizdanmi mollarimiz? Yo'q. Tog'a, sizdanmi novvoslar? Sizdan nechi pul deyapsiz? 25 ta. Ikkalasi. Ikkalasi 25 dan. Narxi-chi? Bu ham yaqin. Kami bormi bir yerga olganga? Nomer aytib ketasiz? Bunlar kami bor. Nomer aytib ketasiz. Bir nomerni aytaymi? Ha. 93lik 93lik 107 107 21 21 65. 65. Vau. Aloqaga chiqishadi. Ha, bu jo'nataversan. Vau. Vau. Sizga chiqaramiz. Ha, Instagramga, YouTube'ga qo'yaman, telefon qilishadi. Xo'p. Onagingiz 22 ga olmoqchi edim man. Olaveraman-da. Bo'ldi. Sotildimi bu? Nechi pulga ketdi? 21 700 000 so'mga sotilgan buqamiz. 21 700. Sizlardanmi novvoslar? Egasi yo'q ekan. Nechi pul deyapsiz aka novvoslarni? 23 dan 23 million so'mdan kami bor ekan novvoslarimizni. Akalar shunday videoga olin. Narx qancha aka? Bor, shu 10ta. 23 dan kami bor, 10 ta qoldi. Nomer aytib ketasiz. 94 94lik 804 800 51 10. 51 10. Bo'ldi, aloqaga chiqishadi. Yem bersangiz u birinchi sangizni ko'ring. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz, barcha salomatchi. Nechi pul deyapsiz? Shox tegadi dedi. 26 dan kam. 26 dan kami bor. Nargilarchi sizdanmi ular? Nargilar 23 yarim. 23 yarimdan. Nomer aytib ketasiz? Nomer aytib Ya, ketasiz. nomer telefon qilaveradi. Telefon. Ha, bo'ldi, ha. Voy, ehtiyot bo'lamiz. Sotildimi yo endimi? Nechi pul narx aytyapsiz? 25 million. Nechi pulga kirdi? 22,5 millionga. 22,5 million so'mga kiribdi, 25 million narx aytyapti. Sizlardami aka? Nechi pul aytyapsizlar narxdagi? 27. Nechi pul qilishdi bozor? So'raga yo'q. So'raga yo'qmi? Olib telefonni. Yemga tayyor buqalarimiz. Lekin buni kuni bo'shanmaydi. Haligi molimiz ham hozir hech qancha emas ketasiz. O ko'rdik. Hoji aka nechi pul deyapsiz novvoslar? Qaysini? 30 million qilyapti. 30 million qilyapti. Nargilarchi? Nargilarchi? 28. Buni sovutibmiz. Sizdan aka novvosmi? Ha, Nechi pul narx aytyapsiz? 26,5 million so'mdan. 428 kilo mana shu. 428. Qancha qildi bozor? Ya bozor hozir 25 million 500 ming beryapti. 25,5 million so'm so'rayapti ekan. Buqamizga. Kecha hamma tomosha qilayotgandi. Bugun mol qolmadi bozorda. Hoji aka nechta mol olib keldingiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamang. 15 ta. Nechi pul narx aytyapsiz bularga? 27 milliondan kam. 27 milliondan shu yerdan 5 ta buqamiz kam bor ekan. 27 million so'mdan. Aka shunday videoga olgach. Biz hozir mollarni hammasini tal-tal qilib oldik. Ilgari hammasini zanjir sotib o'sha. Blogerlarmi? Ha, bloger. Ketaylik. Novvoslar sizdanmi? Qaysi novvos aka? Bunimi? Nechi pul narx aytyapsiz? Bunisimi? Nechi pul deyapsiz? 28 kam bor. 28 ham bor. Bozor qancha qildi? 26,5. 26,5. Necha sutiga yursa beramiz? Savdo avjida Baliqchi mol bozorida. Bundan keyingi videolarimizda qassobbob taroz bosadigan novvoslarni videoga olamiz.